Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari hamda tornado drabilkalari va kuzatuvchilari. Bugun sizlarga drabilkalarimizni ishlatib, ko'rsatib beramiz. Hozir videoyimizning qisqacha mazmuni shundan iborat bo'ladi. Birinchi bo'lib pichoqlarning quvvatini tekshirib, ko'rsatib beramiz. Undan keyin drabilkamizning tezligini ko'rsatib beramiz. Tosh ko'rsatib beramiz, mana tosh chiqarib ko'rsatib beramiz. Mana tosh. Mana bu mana temirlari mana. Mana aralashib ketib qopti. Mana. Mana shularni chiqarib, pichoqlarning quvvatini tekshirib beramiz. Mana. Quvvatini tekshirganlar, mana shuni chiqarib ko'rsatib beraman. Ketma qopi daqa. Bo'ldi. Bu motorimiz 220. Bo'lmasa boshladi-ya, bo'lmasa. Mahalliy qo'yilgani hisobiga ko'proq aylanadi. Mana pichoqlarimiz mana. Xudo xolasa pichoqlarga hech narsa qilgani yo'q mana. Mana bularni pichoq qayrilib etib oldi-yu, lekin temir chiqargani hisobiga, lekin mana sinib yo uzilib nima qilib ketgani yo'q. Sasa yollari lat edi xolos. Endi biz bunga yana bir o'zgartirish kiritib, yangilik qilganmiz. Hozir buni ham qotirishlar uchun ko'rsatamiz. Mana shu drabilkamiz mana. Mahalliy qo'yilgan, mahalliy nima qo'yilgansa, motorlik quvvatini oshirgan qo'yganmiz. Mana bu pichoqlarni yangilik qilib o'zimiz qo'shdik mana. Buni nima kerak desa, bu somonni solganda o't-po't chiqargan tiqilib qolmaydi. Chunki xuddi bir kombaynga o'xshab pichoqlari shunga moslashgan. Kombaynni bir sanang pichoqlari ham bunaqasi ishlaydi. Xuddi o'sha ham bu ham bunaqasiga o'sha urib oladi ichiga tushgan somonni. Hozir mana buni quvvatni tezligini tekshirgan 3 kishi keladi. Ishlari ko'rsatib beraman. Hammadan aka, Ziyodulloh kelinglar. Nima? Ko'rasiz? Bitta chiqarib ko'rsataylik tezligini. Tamirda o'qib qo'ying. Tamirda o'qing. Mana bitta somon pirsimiz mana. Bitta somon pirsimiz. Uzildi mana joyida. Ha, uzildi. Tamna qurib qo'ying. Buni aralashib ketmadimi? Mana bular boshqa, bular olib qo'yinglar. O'sha pichoqlar mana. Bu o'sha pichoq. Motor ham qo'yib qo'yman, mana. Hozir qaysi?
Ne bitti? Oddiy razetka ya. Endi yurgizib, bitta sinab ko'rsatib beramiz. Hamma tayyormi? Tamerchi. Bo'ldi, men. Tamerda. Telefonni sifat bilanmi? Tayyormisizlar, ketdingmi? Ben. Ne sekunde çıkardı? 52 sekund. 52 sekunde çıkardı. Şunlar koyuyor suyu ava bilen 1 minutka bitti saman pırısı ağırmıyor. 3 bazen işini kılardı. Çünkü bunlar numaralık soruyor. Birinci de bana telif kursatayım da bana. Mahavi var bana. Ondan ki bana bıçakları var. O şarkı soruyor bu tıkılmıyor. İtibar veriyor mesela. Matur'da uzun küçen yani yok. Endi videomizni qisqacha qilib molga, qo'yga shunaqa chiqarib beramiz hozir. Tomon pulni olib kelinglar. Video o'chib turibdi. Mana hozir endi qo'y bob qilib chiqarib beramiz. Mayin holatda. Bemalol silusga ham aralashtirsiz bo'laveradigan darajada. Shundan keyin mana makka bardaymiz, ko'rsatib beramiz. Bu trapitsiyamiz juda ham bir ishlash udobni qilib ishlaganmiz mana. Sizga makka bardani solib qo'yasiz. Mana shu yerdan sekin-sekin solib turilaveradi. Sen nasıl yapmanız? Mayan uça yarma halatta çıktı mı? En de ondan ki burada bir karış mı tatlı lan? Burada da tatlı gelene. Mahsulot mana.
Atalarga juda zo'r bo'ladi. Bugungi videomiz sizlardan iborat. Ana endi somonni chiqarib ko'rsatib beramiz. Faqat vaqtimiz sal kechroq bo'lib qoldi. O'shanga sal videoni kattaroqsa nima bo'lsa to'g'ri shu narsalarni ham yutamiz endi. Olib keling. Mana hozir mana yetib nima qilyapti hozir mana. Yürüyün. Salafandanmi bunga chaqib oladi. Chunki o'ziga chang urmaydi. Ishlasa ham mazza qilib ishlaydi. Suvosh ham chang bo'lmaydi. Ishlashga juda ham uzoq bo'lmaydi mana. Qoshidan o'sha ortidan ko'tarib yurmaydi. Shunda qilib suzib ko'p qo'yadi menga. Ipini tashlab ustiga kirib yuboraveradi. Mayan setkada turibdi hozir. Hozir mana 3 pazali drabikamiz 11 kilovat 3000 oboratda bug'doy chiqarib ko'rsatib beramiz mana. Bug'doyimiz mana sal ozroq bu lekin eksperiment qilib ko'rgani bo'ladi yetadi. Abdurajon yurgizing. Bemalol molga sebep beradigan darajada. Mana. Xo'p, akalar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.